Tohir Malik, Shirin. Qissa, birinchi kitob. Katta shaharga dong'i ketgan qo'shiqchi tunda uyiga qaytadi-yu, ko'ksiga pichoq qadalgan xotinini ko'radi. Garchi qotillikka aloqasi bo'lmasa-da, aybni o'z bo'yniga oladi. Otishga hukm etilib, o'lib ketishni istaydi. Ammo jinoyatchilar to'dasi boshlig'ining aralashuvi bilan u otuvga hukm etilmaydi. Qamoqdan yuragida qasos o'ta alanga olgan holda chiqadi va qasos ola boshlaydi. Muqaddima. Bismillahirrohmanirrohim. Yaratganga ming-ming shukrlar bo'lsin-ki, siz azizlarga aytmoq uchun dilimga yana bir gap soldi. Allohning o'zidan madad so'rab, qo'limga qalam oldim. Umid shulki, aytar so'zlarim sizlarni befarq qoldirmas. Mazmun budir. Qachonki bu ish tugagach, ya'ni jannat ahli jannatga sazovor bo'lib, do'zaxiylar do'zaxga hukm qilingach, shayton dedi: "Albatta Alloh sizlarga haq va'da qilgan edi. Men esa yolg'on va'dalar berib, sizlarni aldagan edim. Lekin men uchun sizlarning ustingizdan hech qanday hukmronlik yo'q edi. Illo men sizlarni kufr yo'liga chaqirishim bilan oq o'zingiz menga itoat ettingiz. Endi meni emas, o'zlaringizni malomat qilingiz. Men sizlarga yordam bera olmayman. Sizlar ham menga yordam berguchi emassiz. Albatta, men sizlar ilgari Allohga meni sherik qilganingizni inkor qilurman. Albatta, zolimlar, ya'ni kofirlar uchun alamli azob bordir." Ibrohim surasining 22 oyati. Shayton g'olib, jon berarda shoshdim mana. Ahmad Yassaviy. Alloh subhanahu va taolo bandalariga shayton yo'lidan yurmanglar degan. Nadomat kim? Haq yo'l turganida shayton yo'li bizga durustroq ko'rinib, shu tomon og'amiz. Oyoqlarimiz yaxshilik emas, zulm sari yurishni ma'qul ko'radi. Peshonamiz devorga urilganda esa shayton yo'ldan ozdirdi deb ko'ksimizni dog'laymiz. Shayton ham kishi bilmas ulug' qudrat egasi. U hasad, riyo, jaholat, razolat, xiyonat, g'azab, shahvat, safohat, hasosat, amoniyat, mamimat, kizib, zulm, ta'mir saltanatlarining sultoni. Uning saltanati qurg'oqchilikni bilmaydi. U yetgan urug'lariga siz bilan biz suv berib, o'zimiz anglamagan holda xolis xizmat qilib yotamiz. Shu bois, uning saltanatida qadalgan har bir urug' nish berib, unib chiqadi, o'sib, meva tugadi. Yon atrofimizda shayton saltanatining fuqarosi ko'pmi yo iymon va vijdon so'ziga itoat qilguvchi tobunlarmi? Albatta, shaytonni yenga olganlar ko'p, ammo shayton yo'lidagilar ko'zimizga ko'pday ko'rinaveradi. Chunki ular ekkan yomonlik daraxti tez shoxlaydi, mo'l meva beradi. Men shu yomonlik daraxtining ildizini izlab toparman deb yana sizlarga murojaat etayapman. Vaqtingizni olayapman. Uni topmoqqa bir odamning aqli qosirlik qilmog'i aniq. Ko'plashib fikrlashaylikcha, inshaalloh to'g'ri xulosa chiqarib olsak. Hayot turfarang. Ko'zni yashnatib, dilga quvvat berguvchi chiroyli ranglar ham, ko'ngilni vayron qilguvchi qora rang ham bor. Avvallari qora rangni ishlatishga bir tomondan ijozat, ikkinchi tomondan jur'at yo'q edi. Qoraning yonida albatta oq, pushti, zangori ranglar bo'lishi shart edi. Zamon bergan erkinlikdan foydalanib, turmushimizning qora ko'chalariga kirishga jazm etdim. Yozganlarimni o'qib, chor atrof zimiston ko' deb vahimaga berilmang. Yorug' kunda barcha yaxshi narsalarni ko'rib turamiz. Qorong'ida esa ko'rmaymiz. Urilib, surilib, qoqilib yuramiz. Alqissa, yorug' kunning qadriga yetmoq uchun qorong'ulikni ham ko'rish lozim emasmi? Asarni oxirigacha o'qiy olsangiz, bunga sabringiz va vaqtingiz yetsa, bir qancha odamlar bilan tanishasiz. Ular balki qo'shningizga, balki do'stingizga, balki qarindoshingizga o'xshab ketar. Shu hol yuz bersa, falonchini yozibdilar deb yurmang. Bu shunchaki tasodifiy o'xshashlikdan boshqa narsa emas. Hech bir inson yomonlik uchun yaratilmaydi. Inson dunyodan lazzatlanish, bu dunyo sinovlaridan o'tish uchun keladi. Odam yerda yuradi. Shoir aytmoqchi, samodagi tuzoq nima bilmagay, u hech kimga itoat ham qilmagay. Afsus. Oyoqlar ostida tuzoqlar ko'p. Bu tuzoq odam bolasining hayot yo'lida hal qiluvchi vosita ham bo'lishi mumkin.
Men asarda sizga hamroh bo'lguvchi fuqaroning ayrimlarini avvaldan tanishtiray. Shu maqsadda biroz ortga qaytishimizga to'g'ri keladi. Elchin. 1978-yil 8-sentyabr. U momiq bulutlar ustida sarxush suzardi. Birdan bulut choki so'kilib pastga qarab sho'ng'idi. Yuragi shu etdi-yu ko'zini ochdi. Chindan ham bulut ustida sayr qilarmidi? Chindan ham pastga sho'ng'idimi? Dafatan idrok etolmadi. Xayolini jamlashga urindi. Ko'rib turgani naqsh bilan bezatilgan shift. Demak, o'z uyida. Ajab. Uyga qachon? Kim bilan qaytdi ekan? Men hazil o'yin deb o'ylabman. Qimorda hazil bo'lmaydi, erkak. To'layman. Faqat bugun emas. 1-2 yil ichida. Pulni-ku to'larsan-a. Xotiningni-chi? Xotiningni ham tikib olgansan-ku. Bu xirildoq ovoz boshiga gurzi bo'lib urilib, sapchib tushdi. Beixtiyor Noila deb baqirdi. Javob bo'lmadi. Olib ketishdimi degan fikr vujudini parchalab tashladi. Bu safar jon holatda baqirdi. Noila! Ayvondagi qafasda mudrayotgan tutqush patirlab, bir chug'urlab qo'ydi-yu tinchidi. Tashqarida it ulidi. U seskanib atrofga olazarak boqdi. O'ng tomondagi yotoq eshigi qiya ochiq. Ichkarida chiroq yonoq. Noila yolg'iz qolgan tunlari chiroqni yoqib yotardi. Uyda ekan. Shu fikr uning parchalangan vujudiga jon qaytardi. Eshik tomon yurdi. Ostona xatladi-yu toshday qotdi. Ikki kishilik karavotda umrining eng shirin damlari o'tgan o'rinda Noila sochlari parishon holda yotardi. Agar choyshab qonga belanmagan, chap ko'kragiga pichoq qadalmagan bo'lganida uni shirin uyquda deb o'ylash mumkin edi. Ajomlashgan uzun kipriklari pastki qovog'iga soya tashlagan, bejirim lablari qimtilgan, qaldirg'och qanotidan nusxa olgan qoshlari esa taranglashgan. U hozir xotinining na kipligiga, na qoshiga qaraydi. U hozir Noilaning bo'yni, baqbaqalari tishlanganini ham ko'rmaydi. Uning ko'zi hozir ko'krakka qadalgan pichoqdan. Dastasi kiyik shoxidan ishlangan pichoq javonda saqlanar edi. Uni kim oldi? Kim Noilaning ko'kragiga sanchdi? U bir necha daqiqa telbalarcha turdi. So'ng esi o'ziga kelgach, shoshilib borib ko'krakdagi pichoqni sug'urib oldi. Asadbek. 1949-yil 31-dekabr. Tonga yaqin onasining ingrayotganini eshitdi. Keyin otasi nimadir dedi. Tancha sovib qolgan, badani sovuqdan junjika boshlagan edi. Otash kurakni olib, kulni tutib qo'ysa-ku olam guliston. Ammo erinchoqlik sovuqdan ustunlik qildi. Bu yumushni ertalab onasi bajarar edi. Uchyolon tanchaning uch tomonida yotishardi. Hozir onasi nariga uyda ingrayapti. Otasi nimadir deyapti. Sovuq uyda nima qilishayapti ekan? Uyg'ondingmi toychoq? Dedi dadasi ostonada turib. Tura qol. Ayangni kasalxonaga tashlab kelaman. Bugun qorbobo senga ham chana, ham uka olib keladiganga o'xshaydi. Sen yaxshi bola bo'lib o'tirib tur. Ayasi dadasining qalin yoqali katta og'ir paltosini kiyib olibdi. Uning nazarida ayasi paltoning og'irligidan qiynalib inqillayotganga o'xshardi. Ayasi tancha oldida to'xtadi. U turdi. Ayasi uni o'pib yig'ladi. Dadasi: "Tanchaning cho'g'ini ochib qo'ying. Tochog'inga sovuq otibdi", dedi. Dadasi engashib, ko'rpaning bir tomonini ko'tardi-da, kulini tutib cho'g'ini ochdi. Keyin chiqib ketishdi. U joyiga yotdi. Avvaliga yolg'izlikdan biroz qo'rqdi, so'ng uxlab qoldi. Bu safar oshqozon tatalab uyg'ondi. Sandal ustini qoplab turgan to'rt burchakli katta patnisda bir burda non, bir siqim turshak bor edi. Turib yuvinishga erindi, qo'lini cho'zib nonni oldi. Ko'cha tomondan bolalarning quvnoq qiyqiriqlari keldi. Non bilan turshakni yeb bo'lguncha ko'chaga chiqsam dadam urushadilar deb o'ziga o'zi so'z berib o'tirdi. Qorin g'ami biroz arigach dik o'rnidan turdi-yu, ayasi tikib bergan paxtalikni egniga ildi. Ana shu paytda ko'cha eshigi ochilib, ikki kishi kirib keldi. Ayvonga chiqib oyoqlarini tap-tap urib, qorni qoqishdi. So'ng eshikni ochib, tanchali uyga kirishdi. "Uyda kim bor?" deb so'radi past bo'yli kishi. "Otang qayerda?" deb so'radi nochalog'i. "Dadam ayam bilan ketdilar." "Qayoqqa?" "Uka olib kelgani." Ular bir-birlariga g'alati qarab oldilar. "Joyingda qimirlamay o'tir," deb buyurdi past bo'yli kishi. Qo'rqib ketganidan qimirlashga ham holi kelmadi. Bular o'g'ri, yaxshi ham nonni yeb qo'yganim deb o'yladi.
Ular etiklarini yechmay, eski kigiz ustida iz qoldirib, tog'cha tomonga o'tishdi. Kitoblarni titkilashdi, keyin sandiqni ochishdi. U titray boshladi. "Tanchaga o'tir", deb buyurdi past bo'yli kishi. U sovuqdan emas, qo'rquvdan titrayotgan edi. Tanchaga o'tirganda ham qaltirog'i bosilmadi. Hech narsa topisha olmasa meni o'ldirishadi degan xayolga kelib yig'lab yubordi. "Nimaga yig'layapsan? Qo'rqayapsanmi?" dedi novcha odam. Tili gapga kelmay boshini irg'adi. "Qo'rqma. Biz o'g'ri emasmiz. Biz xalqni o'g'ri, muttaham, dushmanlardan himoya qiladigan odamlarmiz. Sening otang ham dushman, oddiy emas, xalq dushmani." "Bolaga bu gaplarni gapirmang. Foydasi yo'q." "Foydasi bor. Bilib qo'ysa chakki bo'lmaydi." Tintuv tugagach, bittasi patnisni surib qo'yib, kursi ustiga, ikkinchisi deraza tokchasiga o'tirib, papiros tutatdi. Ular uzoq kutishdi. Nihoyat ko'cha eshigi og'zida dadasi ko'rindi. Qo'lida chana. U suyunganidan irg'ib turib tashqariga yugurib chiqish kerak edi, ammo o'rnidan jila olmadi. O'g'lining peshvoz chiqmaganidan dadasi ham ajablanib, "Toychoq, uydamisan?" deb qo'ydi. Eshikni ochib, tanchali uy ichkarisiga bir odam tashladi-yu, hayratlanib to'xtadi. "Siz qamoqqa olindingiz", dedi past bo'yli odam uning orqasiga o'tib. "Xalq dushmani sifatida", dedi novcha odam uning ro'parasiga turib olib. Dadasi indamadi. U dadam ikkalasini urib-urib ko'chaga otvorsalar edi deb juda-juda istagan edi. "Nimaga urmayaptilar? Kuchlari yetmaydimi? Men borman-ku." "Dadamga tegmay. Tegmay dadamga." Dafatan kelgan hayqiriqni to'xtata olmadi. Irg'ib turib, uzun bo'ylining yelkasiga tirmashdi. "Jim bo'l, ilonvachcha", u shunday deb itarib yubordi. "Bolaga tegmay", deb baqirdi dadasi. "Bo'ldi. Tamosha tamom, yur", dedi past bo'yli odam. "Birodarlar", bu safar dadasining ovozi titrab chiqdi. "Axir bugun yangi yil. O'g'lim yolg'iz. Ertaga tong sahar aytgan yeringizga o'zim yetib boraman. Mumkin emas, yur." Dadasi ularga boshqa yalinmadi. Faqat o'g'lim bilan xayrlashib olay deb izn so'radi. Ruxsat tekkach uni bag'riga olib, yuzini yuziga bosdi. Shunda yuziga dadasining ko'z yoshi tegib, u ham yig'lab yubordi. "Yig'lama o'g'lim. Jalil o'rtog'inikiga chiqib o'tir. Men ertalab qaytaman. Ayang senga uka olib keladi. Otini Samandar deb qo'yamiz. Esingdan chiqmasin, Samandar." Dadasi shu ketganicha qaytmadi. Zohid. 1980-yil, 10-iyun. Ular 4 kishi edilar. Aka-uka ularga bas kela olmasdi. Qochdilar. Ko'cha uzun, go'yo adoqsiz edi. Hammasi xuddi tushdagiday kechdi. Jon holatda tez yuguramiz deydilar-u, yugura olmaydilar. Qochoqlar bilan quvloqlar orasidagi masofa tobora qisqaradi. Ana, 3 qadam qoldi, 2 qadam. Orqadagilarning xansirashlari yaqqol eshitiladi. So'ng o'ng chekkasiga orqa tomondan musht tushdi. Oyoqlari chalishib, muvozanatni ushla olmay qoldi. Munkib borib, deraza tokchasining qirrasiga kallasi bilan urildi. Ko'zlari tinib, a'zoi badani bo'shashdi. Shu ahvolda ekanida akasining ixraganini eshitdi. Keyin akasi joni boricha baqirdi. "Zohid, qoch!" U ham "Aka, qoching!" deb baqirmoqchi edi, ovozi chiqmadi. Faqat lablarini arang qimirlata oldi. Kasalxonada o'ziga kelib, bo'lgan voqealarni esladi. Shanba oqshomida aka-uka darsdan chiqib, qishloqqa qaytdilar. Onasi tandirga g'o'zapoya qalab, non yopishga hozirlanardi. Sovchilar ishni pishirishgan. Ertaga qizning uyida non sindiriladi. Qarabsizki, yozgi imtihonlar oyoqlashi bilan to'y boshlanib turibdi-da. Aka-uka ertaga bo'ladigan shodlikni bilishsa ham bilmaganga olishadi. Faqat uka ayyorlik bilan ko'z qisib, akasiga qarab qo'yadi. O'rtoqlaring kelib ketishdi. Afzali harbiydan qaytibdi. O'sha yerda o'tirishar ekan, dedi ona bo'lajak kuyovga mehr bilan boqib. Aka o'sha yoqqa otlandi. "Hay, o'rtoqlaringa qo'shilib ichmagin-a?" Onasi shunday deb, uni ham akasiga qo'shib mehmondorchilikka yubordi. Jo'ralar quchoqlashib ko'rishdilar. Bir ko'chani changitib ulg'aygan yigitlar Fatiha to'yidan darak topishgan. Ular uchun afzalning harbiydan qaytgani bir shodlik bo'lsa, ulfatlaridan birining bo'ydoqlik qo'rg'onini buzib o'ylanayotgani o'n shodlik edi. Chin shodlik shishalar bo'shatilguncha ekan. Bir-birovlariga bitta gap kam, ikkitasi ortiqcha darajaga yetishgach, barchasi unutildi. Akasining qaysi gapi jo'ra boshiga yoqmadi, u esla olmadi. Ziyofat tugab ko'chaga chiqishdi. Ana shunda jo'raboshi, "Hali nima deding, quruq?" deb yoqasiga yopishdi. Akasi ham hayron. Nima degani esida yo'q.
ularni ajratib qo'yishdi. Aka uka tinchgina ketishayotgan edi. Yo'l yarimlaganda orqadan to'rtalasi quvib keldi. Fotiha to'yiga atab yopilgan non janozaga kelganlar uchun yozilgan dasturxonga qo'yildi. Murda yuviladigan uyga gullar sochildi. Chimildiq tutildi. Bu paytda u kasalxonada hushsiz yotardi. To'rtta edi ular. Qora kursida esa yolg'iz jo'raboshi o'tiribdi. U aka-uka bilan mushlashib, bexos urib o'ldirib qo'yibdi. Jinoyat qasddan qilinmagan. Davlat qoralovchisi ham, oqlovchisi ham shu fikrda. Sudxonaga akasining suratini olib kirishdi. Jo'raboshi yig'lab turib, suratni olib qo'yishni iltimos qildi. Guvohlar ham o'tinib so'rashdi. Ha, bularda insof bor ekan-ku deb o'yladi. Lekin jo'ralarning barchasi yolg'on gapirishdi. Marhum xotirasi ham bulg'ab tashlandi. To'rtovlar akasini urayotganda mart edi. Endi javob berishga kelganda nomart kimsaga aylanishdi. Jon shirin ekan. Shu shirin jon uchun xoinlik qilish oson ekan. Juda oson ekan. Bayon qilganim uch voqea. Ularning hayotidagi alg'ov-dalg'ovning boshlanishi xolos. Shu voqealardan so'ng ularning ahvollari ne kechdi? Boshlariga yana ne savdolar tushdi? Ana endi muqaddimani yakunlab, asosiy muddaoga o'tsak bo'lar. Asarni so'nggi nusxasigacha o'qib chiqishingizda yaratgandan sizga sabr tilayman. Assalomu alaykum va rahmatullohu va barakotuh. Birinchi bob. Birinchi. Qishloqda tongni xo'rozlarning qichqirig'i, qushlarning chug'uri, nihoyat eshakning hangrashi uyg'otadi. Ruhiy xastalar shifoxonasida esa derazalariga temir panjaralar mahkamlangan xonalardagi jinnilarning hayqirgan ovozlari tongni bir titratib so'ng uyg'otadi. Yanada aniqroq aytsak, bu ovozlar shomdan tongga qadar tinmaydi. Bu baqiriqlardan bezor bo'lgan tun bu yerlardan tezroq qochmoq istaydi. Uchinchi qavatdagilar tunning ojizligi-yu o'zlarining qudratlaridan masrur. Go'yo ular tongni uyg'otish uchun betinim xizmat qilib chiqadiganday. Anvar buni birinchi kelgan kuniyoq fahmlagan. Gaplari almoyi aljoyi odamlar bilan hamxona bo'lgan. Chindan ham mening esim og'ganmi deb o'yladi. Unga mehribonlik ko'rsatayotganlarning chin maqsadini anglamoq niyatida xayolning turli ko'chalariga kirib chiqdi. Mehribonlar safining boshida xalq otasi turgani aniq. Umrini maqtov eshitishu, chiroyli qiz juvonlar bilan aysh qilishga tikkan idora boshlig'ini Xolidi emas, balki kinoya bilan xalq otasi deb atash rasm bo'lgan edi. Xolidi xalq otasi degan so'zni eshitganida zarracha ranjimasdi, balki unvon sifatida qabul qilishga ko'nikkandi. Aniqrog'i, bu unvon unga juda xush yoqar, vaqt o'tgan sayin chindan ham xalq otasi ekaniga ishonib borardi. Xolidi xorijga ko'p safar qilguvchi edi. Agar tug'mas xotinlar delegatsiyasi chet elga boradigan bo'lsa ham, bu odam ro'yxatning boshida turardi. Mabodo ro'yxatga kirmay qolsa, axir men ham tug'maganman-ku deb da'vo qilishdan toymas edi. Safardan qaytgach esa, albatta idora xodimlarini to'plab, bir necha soat davomida xotiralarini so'zlab berardi. Xalq tarixini o'rganishi lozim bo'lgan ilmbog' asosan Xolidining xizmatini o'tash bilan mashg'ul edi. Navbatdagi safardan qaytgan Xolidi, xotiragoyliklarning birida majlisdagi ajnabiylar nutqimni eshitib, siz oddiy olim emas, xalqning otasi ekansiz deb olqishlashdi deb bir yayradi. Bu gapni eshitib, Anvar shu odam ota bo'lgan xalqning padariga la'nat dedi. Yonidagi hamkasblar avvaliga bu burama gapning mag'zini yaqishmadi. Keyin tushunib qolib kulib yuborishdi. Shubha yo'qki, Anvarning gapi Xolidiga yetib borgan. Biroq uni jinnixonaga yuborish uchun bu kifoya emas. Xolidining shogirdi dissertatsiya yoqlayotganida Anvar bu ilmiy ish emas, do'ttivozlik deb fikrini isbot qilishga uringan edi. Uning gaplarini barcha ma'qullagan, lekin uni himoya qilmagan edi. Dissertatsiya yaxshi baho oldi. Xolidi istasa Anvarni o'sha kuniyoq ishdan bo'shatar edi. Bunaqa idoralarda shtat qarishi degan gaplar bo'lib turadi. Anvarday cho'kkesar olimning bahridan o'tish Xolidiyga cho't ekanmi? Lekin u Anvarni ishdan haydamadi. Yaxshi muomalada bo'lib yuraverdi. Yaxshi muomalasini darig' tutmagan holda jinnixonaga jo'natdi. Ammo nima uchun bunday qildi? Anvar uchun ham, uning atrofidagilar uchun ham sir edi. Anvar birinchi kechada shu jumboqqa javob topishga harakat qildi. O'sha kecha 3-chi qavatdan taralayotgan ovozlarni eshitib, yuragi siqildi. Meni bu havaskor jinnilar xonasiga keltirishga kuch topgan odamlar 3-qavatga ham ko'tarishga qudrat borlar.
Anvar tunlari ijod qilib uxlamas edi. Bu yerda esa dam vahimali, dam ayanchli ovozlardan uxlay olmadi. Avvaliga dahlizda yurib chiqdi. Hamshiralar norozi bo'lavergach, karavotida ustga tikilib yotishni odat qildi. Butun ham shu zayilda kechdi. Tongga yaqin o'rnidan turdi. Dahlizga chiqdi. Hamshira stol ustiga qo'llarini qovushtirib, bilagini bolish qilib uyquga ketibdi. U bemorlarning telba teskari gaplariga, 3-chi qavatdan kelayotgan baqiriqlarga ko'nikib qolgan. Eshikning tashqari oynavand tabaqasini mahkam yopgan, ichkariga tabaqa, temir panjaraga qulf urgan. Bu yog'i xotirjamlik. Anvar temir panjaraga yaqinlashib, tashqariga tikildi. 3-chi qavat ham jimib qolib, hamma yoqni o'lik sukunat qoplasa, bu yer yanada vahimali bo'lsa kerak. Har holda jinnixona degan nomi bor. Har kim ham yurak betlab yaqinlasha olmaydi. Men esam ular bilan birga yashayapman. Biz ularni jinni deymiz. Ularchi? Ular bizni nima deyishar ekan? Ularning ko'ziga biz jinni bo'lib ko'rinsak kerak. Bu dunyoga qip yalang'och holda kelamiz. U dunyoga ketishimizda ham hech narsa olmaymiz. Bir odamga ikki quloch surib kifoya. Ana shu kelish ketish orasidagi bir chimdim umrimizda nimalarni talashamiz? Bir-birimizga xoinlik qilamiz. Hasaddan kuyib yonamiz. Hatto o'ldiramiz. Obro' topmoqchi, pul yig'moqchi, shuhrat orttirmoqchi bo'lamiz. Barchasiga ega ham chiqamiz. Shohsupada taldayib o'tirganimizda Hazrat Azroil keladi-yu, pattamizni qo'limizga tutqazadi. Biz esa sog' odamlar buni tushunib yetmaymiz. Ular jinnilar balki shu haqiqatga yetib bo'lganlari uchun bizning ko'zimizga ruhiy xasta bo'lib ko'rinishadi. Axir ular orasida mansab talashishlar, maishat, hasad, xoinlik yo'q-ku. Anvar shularni xayolidan kechirib, yuragi toshib ketdi. Temir panjarani buzib, 3-chi qavatga chiqqisi keldi. Panjarani siltab tortdi. Temir sharaqlab ketib, hamshirani cho'chitib yubordi. U uyqusiragan holda shoshib boshini ko'tardi-da, atrofga alangladi. Anvarni ko'rib, o'rnidan turdi. "Sizmi-tengiz? Qo'rqib ketibman," dedi. "Demak, mendan qo'rqmaydi. Demak, mening esim sog', bu yaxshi odam," deb o'ylaydi. "Xavotir olmang. Kelajagi porloq xavotkor yosh jinnilaringiz orom qo'ynida javlon urmoqdalar," dedi u hamshiraga hazil ohangida. "Nimaga unaqa deysiz? Qo'ying, hamma tuzalib ketadi," dedi hamshira soddadillik bilan. "Hamma tuzalib ketsa, siz ishsiz qolasiz. Odamlarga ham qiyin bo'ladi. Kim sog', kim jinni ajrata olmay ezilib ketadi. Gaplaringiz qiziq. Jinnichami? Yo'q, hech ham unaqa emas. Sizni nimaga chiqarib yuborishmayapti, hayronman. Sizga yana yangi dorilar buyurishibdi." "Kuchliroqmi?" "Yashirmay aytavering. Kuchliroq dori buyurgan. Kecha boshlig'ingizga qarab turib, sizni so'ysa 70 kilo go'sht chiqsa kerak devdim. Qo'rqqanidan ko'zi olayib ketdi." "Nimaga shu gaplarni aytasiz-a? Kimgadir qitmirlik qilishim kerak-ku. Keling, qo'ying bu gaplarni. Daftaringizga shu kuchli dori bilan emlab qo'ydim, deb belgilayvering. Buning evaziga bitta latifa aytib beraman. Yana jinnilar haqidami? Kerakman. Siz eshiting, bu yangisi. Xullas, bir jinnixonada jinnilar tuzaldimi yo yo'qmi bilmoqchi bo'lishibdi. Jinnilarni samolyotga joylab osmonga uchirishibdi. Qo'llariga bo'sh shishalar tutqazishibdi. Bir mahal qarashsa, salonda bir kishi o'tirganmish. Boshqalar qani, deb so'rashsa, shisha topshirgani ketishdi, debdi. Senchi, deb so'rashsa, nima men jinnimanmi? Bugun dushanba, magazin ishlamaydi, dermish. Hamshira kulib, yuzini chetga burdi. "Agar meni olib chiqishsa, shartta tashlab yuborar edim," dedi Anvar. "Qo'yingi," dedi hamshira. Nazarida Anvar chindan ham osmondan o'zini tashlab yuboradiganday tuyulib cho'chib tushdi. "Kirib biroz damingizni oling." Anvar unga mayus tikildi. U belgilangan dorilarni ichmaslik, emlatmaslik uchun hamshiralarning ko'nglini ko'tarishga, kuldirishga harakat qilar edi. Keyin esa o'zining masxarabozligidan g'ichinib, ranjirdi. Hozir ham shunday bo'ldi. Hamshirani kuldirdi-yu, o'zi ezildi. Endi ortiqcha gapga hojat yo'qligini anglab, xastalar yotog'iga qarab yurdi. "Agar osmonga olib chiqishsa, o'zimni tashlardim. Xudo haqqi, tashlardim. Bu yerdan qutulishning boshqa chorasi yo'q," deb o'yladi. 2. "Sizni yo'qlashyapti," degan gapni eshitib ajablandi. Kim yo'qlashi mumkin? Yakshanbadan boshqa kunlarda bu yerga hatto Azroil ham kiritilmasdi-ku.
Tabib bo'lishning xonasi tomon yurishgach, Anvarning xayoliga xalq otasimi degan fikr urilib to'xtadi. Nima hunar ko'rsatarkin? Meni bu yerdan bo'shatadimi yo 3-chi qavatga yo'llaydimi? Yuravering, dedi hamshira uning to'xtab qolganidan ajablanib. Ostona xatlab ichkari kirdi-yu ko'zlariga ishonmadi. Elchin. 10 yillik ayriliq jinnixonada barham topar. Sog'ingan ko'ngillar shunday joyda qoniqar deb kim o'ylabdi? Anvarning Elchinga yozgan xatlari javobsiz qolaverdi. U do'stini ko'rish ilinchida hatto uch quduqqa ham bordi. Biroq Elchin u bilan uchrashishni xohlamadi. Keyin uni Sibir tomonlarga jo'natishdi. Anvar oshnam mendan qattiq xafa ekanda degan xulosaga kelishdan o'zga chora topmadi. Ana shu do'sti, xatlariga javob qaytarmagan, ko'rishishni istamagan qadirdon jinnixona tabib boshchisining xonasida unga jilmayib qarab tursa. Har holda uzoq ayriluvdan keyingi bu diydor ko'rishu aytarli shirin kechmadi. Elchin unga sog'inch to'la ko'zi bilan tikilar. Anvar esa bu qarashga o'zgacha ma'no berib, sog'manmi yo rostdan jinnimanmi, shuni aniqlamoqchimi deb o'ylar edi. Shu xayoli o'zi uchun haqiqat tuyulib, o'zini jinnilikka soldi. Mana oshna, dedi u kulib. Shu oromgohda davlating tekin ovqatini yeb yotibman. 5 kun ishlamaymiz, 2 kun dam olamiz. Kelajagi porloq havaskor jinnilar yuksak ongliilik namunalarini ko'rsatmoqdalar. Harigacha birorta doktorni yeb qo'yishgani yo'q. U shunday deb tabib boshiga qarab qo'ydi. Men bu yerda dunyoning tuzilish formulasini ishlab chiqdim. Birgina masala qoldi. Shu opamni so'ysam, necha kilo go'sht berarkan? Kamamda 70 kilo. Nima deysan? Kalla pochalari bunga kirmaydi. U shunday deb Don boqqini, oppoqqini tabib boshiga ko'zlarini loq qilib oldi. Elchin uning bu ahvoliga ishonib-ishonmay biroz o'zini yo'qotdi. So'ng tabib boshiga qarab iltimos qildi. Men oshnam bilan gaplashib olay, malol kelmasa chiqib turing. Tabib boshi malol kelganini yashirmay chimirilib qo'ydi. Elchin buni sezib endi qat'iyroq, buyruq ohangida dedi. Siz hujjatlarni to'g'rilang, hozir ketamiz. Men darrov chiqara olmayman, yaxshi yigit. Maslahatlashib olishim kerak. Maslahat pishgan, dedi Elchin ovozini bir parda ko'tarib. Asadbek ikkita gapni yoqtirmaydi. Tabib boshining rangi bo'zardi. Lablari titradi. Binoyi kiyingan, xushsurat bu yigit kirib kelganida tabib boshining tosh yuragi yumshagan edi. Bu qoraqosh yigit ko'zlarini sal suzib qarasa, uncha-muncha ayol zoti dosh bera olmay qolardi. 6 yildan beri bevalikning taxir oshidan bezgan tabib boshi uchun birgina shunday qarash yetarli edi. Ammo Asadbekning istagi bilan keldim degan gapdan badaniga muz yugurdi. Asadbekning kimligini, qo'lidan nimalar kelishini hech kim bilmasa ham shu ayol biladi. Bevalik unvoni ham unga shu Asadbek istagi bilan berilgan. Asadbek turgan joyda xalq otasining sariq chaqali qadri yo'qligi ham tabib boshiga ma'lum. Bu xushsurati yigit xotinini o'ldirib qamalib ketganidan keyin ham shuhrati sotmagan bu mashhur qo'shiqchiki Asadbek bilan bog'liq ekan, kichkina jinnixonaning boshlig'iga tasallashni kim qo'yibdi? Tabib boshi noshud, befahm ayollardan emas edi. Buni darhol tushunib yetdi. Rangining bo'zargani, lablarining titrashi g'azabdan emas, qo'rquvdan edi. U ortiqcha gap aytib yuborganini sezdi. O'zini oqlash, Asadbek istagiga zid ish ko'rish niyati yo'q ekanini ma'lum qilish uchun gapni boshqa tomonga burdi. O'rtog'ingizni bilmagan odam hozirgi hazillarini eshitsa, rostdan ham jinni deyishga uning tili aylanmadi. Haligidaqa deb o'ylaydi. Elchin ayolning maqsadini angladi. Bu bechora bir ijrochi, dilini vayron qilib ketmaydi degan fikrda jilmaydi. Oradan sovuq gap o'tmaganday hazil ohangida dedi. Bu oshnam shunaqa hazilkash. Asli artist bo'lishi kerak edi-ku, xudo urib olim bo'lib qolgan. Yana shu erligi ham bor. Esingdami, Anvar, maktabda timov bo'lgan oshiq degan she'ring bor edi. O'qiganda kulaverib ichaklar uzilardi. Sen ham yaxshi bola eding. Xudo urib ashulachi bo'lib qolgansan. Anvar bu gapni juda sovuq ohangda aytdi. Elchin uning ko'zidagi sovuq nurni ko'rib, nafasi qaytdi. O'zini majburlab kulib tabib boshiga tushuntirgan bo'ldi. Bunga gapiringu qoching. Gapi shunaqa, jonni sug'urib oladi. Zo'rda, zo'r. Ha, siz hujjatlarni to'g'rilayvering. Tabib bosh ham zo'raki jilmayib chiqib ketdi. Xoli qolishgach, Elchin gapni nimadan boshlashni bilmadi. Oradagi sukutni Anvar buzdi. Meni xudo urgani rost. Lekin sen aytgancha emas. Olam, balki biroz shoir bo'lganim uchun urgan.
Men bu dunyodan haqiqat toparman deb yurgan edim. Shoir bo'lib tug'ilmasaydim, ko'rmas edim bunchalar xo'rlik. Anvar, qo'ysang-chi, hazillashdim-ku. Shuncha yillik ayriliqdan keyin bir hazillashsam, men seni sog'indim. Xatlarimga nima uchun javob bermading? Meni ko'rishni ham istamagan edingmi? Endi nimaga kelding? Men seni qutqarishga ojiz edim. Endi sen meni ozod etmoqchimisan? Unamasam-chi? Anvar, xatlaringa javob bermay uchib quduqda ko'rishishga chiqmaganimning sababini boshqa safar aytib beraman. Mana bu yerimda, Elchin ko'kragini mushladi. Jon qolmagan, zardobga to'la, dardim to'lib toshgan, senga aytmasam kimga aytaman? Noilani sen o'ldirmagan eding. Bunga hammaning aqli yetib turdi. Sen uning ruhiga xoinlik qilding. Men qamoq muddatini o'tab qaytdim. O'zim chiqargan hukm esa hali ijro etilgani yo'q. Jazoimni tortib yuribman. Agar o'shanda otishga hukm qilishganida bir to'la qutilar edim. Elchin shunday deb xursindi. Anvar unga tikildi. Sochlariga oq tushgan, mijjalari atrofini ajin bosgan, ruhini tetik ko'rsatishga intilayotgan bo'lsa ham, ko'zlaridan nur qochgan, qarashlarida ilgarigi jon yo'q. Otishganida xoin sifatida o'lib ketarding. Jon oshnam, meni qiynama, hozir menga yordaming kerak. O'z kuching bilan meni bu yerdan chiqarib ketganingda rahmat aytardim. Sen bir boshi buzuqning marhamati bilan menga ozodlik bermoqchi bo'libsan. Miyang aynib qolibdi. Men hali senga dunyoning formulasini topdim dedim. Bu sen o'ylagandek jinnicha hazil emas. Chindan ham topganman. Eshit. Haqiqat degan narsa bu nol. Dunyoni ko'zga chiroyli ko'rsatib beruvchi niqob, choyshab. O'likning ustiga gulli choyshab yopib qo'yganing bilan murda chiroyli bo'lib qolmaydi-ku, to'g'rimi? Hayotda hech qanday o'zgarish yo'q. Faqat choyshabning nomi o'zgarib turibdi. Choyshabning hozirgi nomi nima, bilasanmi? Qayta qurish. Anvar. Qo'y. Bu gapni keyin gaplashamiz. Yo'q, eshit. Mening nimadan jinni bo'lganimni bilishing kerak. Demak, dunyoning formulasi haqiqatni x deb turaylik. Anvar stol ustidagi qog'ozni chiroyli qalamni olib tez-tez yozdi-da, Elchin ko'rsatdi. Mana, qara. X haqiqat, xiyonat, qo'shu riyo, qo'shu hasad, qo'shu ochko'zlik, qo'shu adovat, qo'shu g'ibat, qo'shu nifoq. Qo'shu shuhratparastlik, qo'shu mansabparastlik, minus vijdon, qo'shu iymon, qo'shu hayo, tenglashadi 0. Elchin qog'ozdagi satrlarga uzoq tikilib qoldi. So'ng buni ikki buklab stol ustiga tashladi. O'rislarda bir maqol bor. Amerikani ikkinchi marta kashf etmaydilar. Oddiy haqiqatni kimga isbot etmoqchisan? Dunyoda hamma narsa nisbiy. Men falonchiga nisbatan insofliman. Sen esa menga nisbatan. Yana bir odam senga nisbatan insofliroq. Har birimiz haqiqatni o'zimizcha tushunamiz. Bizning nodonligimiz ham shu tushunchalardan suv ichib ko'karadi. Bo'pti. Sen haqsan. Baxtashgan bilan qorin to'ymaydi. Narsalaringni yig'ishtir. Men ketmayman. Menga shu yer yoqib qoldi. Jinnilik qilma. Yo'q. Shu imkoniyatdan foydalanmasam, chindan ham jinni bo'laman. Bu ishga Asadbek aralashganini bilmasang indamay chiqarding. Men atay aytdim. Bilib qo'yishing kerak buni. Seni bu yerga jo'natgan odamga faqat Asadbek bas kela oladi. Elchin shunday deb boshini egdi. Xuddi o'zi bilan o'zi gaplashayotganday davom etdi. Qaytgan kunimoq senikiga bordim. Ulardek sog'inuvdim. So'ng aytadigan gaplarim ko'p edi senga. Men endi pulga muhtoj bo'lmayman. Bolaligimizda sen kuchli eding, meni himoya qilarding. Hozir bu himoyaga muhtoj emasman. U tomonda orttirgan oshnalarim bor. Sen yonimda bo'lsang bas. Nafasingni his qilib tursam bo'lgani. Men adolatga sig'inay desam qayga boraman? Haqiqatga sig'inay desam qayga boraman? Ezgulikchi, bilib qo'y. Men uchun hammasi sensan. Keyin men seni bu holda tashlab qo'ymayman. Men xunxor odamman. Ha, Noilani men o'ldirmaganman. Lekin u mening ablahligim tufayli halok bo'ldi. Shuning uchun jazo olishim kerak edi. Bu bir. Ikkinchidan, begunohligimni isbot qila olmas edim. Ular bunga yo'l qo'ymas edilar. Bilaman. O'lim jazosini o'shalar bekor qilishgan. Menga yaxshi bir saboq berishmoqchi edi. Saboq oldim. Lekin ular mo'ljallagan xulosaga kelmadim. Endi mening suratim odam. Aslida esa men ilonman. Ularni bo'g'ib qiynayman. So'ng qonini so'raman. Men ularning ko'zlarini o'yaman, tillarini sug'uraman, qo'llarini sindiraman.
quloqlariga qo'rg'oshin quyaman. Umrimning mazmuni ham, totadigan lazzatim ham shu. Elchin xo'rsinib Anvarga qaradi. Uning ko'zida yovuzlik o'ti chaqnadi. Endi u yosh dillarni vayron qiluvchi lirik xonandaga sira-sira o'xshamas edi. Anvar uning so'zlarini eshitib, ko'zlariga tikildi-yu, bir so'z aytmadi. Elchin undan javob kutmay, gapini davom ettirdi. Sen menga keraksan. Rad etishga haqqing yo'q. Bu dunyodagi umrim o'lchovli. Meni ranjitsang, gunohga botasan, bilib qo'y. Anvar javob qaytarmadi. Og'ir kulfat toshi yelkasidan bosib turganday, bukchayganicha o'tiraverdi. U do'stining maqsadini tushundi. Asadbek huzuriga bosh egib borishining ma'nosini ham angladi. Elchin jonini tikib, xavfli o'yinga kirgan edi. U uch boshli ajdohani yengish qasdida chiqqan ulovsiz, yaroqsiz pahlavon holida edi. Bir paytlar bu ajdoha ko'ziga farishta bo'lib ko'ringan edi. Anvar adashayapsan deb uni yo'ldan qaytarishga ko'p urindi. Ammo harakati zoya ketdi. Endichi? Endi nima qilsin? Yana yo'ldan qaytarishga urinsinmi? Ilgari elchinning ko'zlari ojiz edi. Endi ko'ra bila turib, o'limga rozi bo'lib ketyapti. Anvar bir qarorga kela olmay dog'da edi. Shu bois boshini ko'tarib, o'ychan ko'zlarini do'stiga qadadi. Sening orqangda tog' bo'lishi kerak. Men afsus tog' emasman. Bir toshchaman. Hayot meni ermak qilib o'ynab, istagan paytda uloqtirib tashlashi mumkin. Menga ishonma. Yaxshi. Buni keyin gaplashamiz. Bu yer masala so'qishadigan joy emas. Tur, lash-lushlaringni yig'ishtir. Anvar xazin jilmaydi. Men ketmayman. Istasang, seni bu yerga jo'natirgan it emganlarning hammasini haydab kelib, qarshingda tiz cho'ktiraman. Bundan nima foyda? Shu bilan insofga kelishadi deb o'ylaysanmi? O'zingni ham, meni ham qiynama, og'ayni. Elchin tizzasiga urib, o'rnidan turib ketdi. Qaysarlik ham evi bilan-da. U biroz jim qoldi. So'ng Anvarga yaqinlashib, uni yelkasidan tutdi. Hech bo'lmasa, bir kunga chiqarsan, to'yimga borarsan, kuyov jo'ra bo'larsan. Bu gapdan keyin Anvarning ko'zlariga insof nuri qaytib, yuziga qizillik yugurdi. O'ylanayapsanmi? Qutlug' bo'lsin. Shuni oldinroq aytmaysanmi? Xo'p, bir kunga chiqaman. Kimga o'ylanayapsan? Sir emasmi? Elchin yangilikni eshitib qochib ketmasin degandek Anvarning yelkasini yanada mahkamroq ushladi. Asadbekning qizini olayapman, dedi do'stiga tikilib. Elchin jodigar kampirga uylanayapman deganida Anvar bunchalik hayratlanmas edi. Lekin Asadbekning qiziga uylanish to'g'ri. Elchin xushsurat yigit. Avvalgi shuhrati ham bunchalik so'lmagan. Eng lobar qiz ham unga jon-jon deb tegishi mumkin. Lekin Asadbekning qizi qiz xohlagan taqdirda ham Asadbekning rozi bo'lishi Anvar uchun bu yechimi og'ir jumboq edi. 3. Aslida esa bu jumboqning yechimi unchalik og'ir emas. Yechimga Noila o'ldirilgan tunda kirishilgan bo'lsa-da, hal qiluvchi palla deb 1988-yil 31-dekabrni belgilash mumkin. Otasini olib ketishganidan beri 31-dekabr Nasariy hisobidagi yangi yil kechasi Asadbek uchun motam tusini olgan edi. Ulg'ayib, uylanib, bola-chaqalik bo'lganidan keyin ham, atrofida odamlar to'planib, qudratli kuchga aylanganidan keyin ham, yilning so'nggi kunida yolg'iz qolar edi. Bu kuni uni hech kim bezovta qilmasdi. Aniqroq aytsak, bu kuni unga birov yurak yutib betlay olmasdi. Bu kuni u eng muhim ishlarini ham chetga yig'ishtirardi. Oldi peshayvon, ikki xonali o'sha eski uyiga borib, chiroqlarni yoqmay, tonchaga cho'q tashlamay tong otirardi. Yangi yil kechasi uning eng sara, eng sodiq to'rt yigiti uchun ham harom edi. Ularning ikkisi ko'chaning u boshida, ikkisi bu boshida sergak turardi. Shu tun qor tugul tosh yog'sa ham, sovuq 1000 darajaga chiqib ketsa ham, bu hol o'zgarmas edi. Asadbek o'sha kech otasining aytganini bajarmadi. Qo'shnisi Jalillarnikiga chiqmadi. Nazarida haligi odamlar hazillashganday, dam o'tmay otasi qaytib keladiganday tuyuldi. Ana, ko'cha eshik g'iyt etib ochildi. Ana, dadasi haligi ikki kishi bilan birga kulib kirib keldi. Qalaysan, toychoq? Mening o'g'lim Azamat hech narsadan qo'rqmaydi desam, bular ishonishmay men bilan garov o'ynashgan edi.
sinab ko'rib yutqizishganini tan olishdi. Qoyilman senga, ularni boplading. Shunday deb dadasi uni o'pdi. Ko'cha eshigiga ilhaq tikilib o'tirganida ko'ziga ko'rindimi, yo bir zumgina mudroq yengan chog'ida shirin tush ko'rdimi, farqlay olmaydi. Har holda dadasining qaytishiga qattiq ishondi. Tancha sovdi, chiroqni yoqmadi, qo'rqmadi. Ishonch qo'rquvdan ustun keldi. Nigohi qorong'ulik bag'rini titib, timirskilanib kezdi. Oy ko'tarilgach, hovlini qoplagan qor oppoq oqarib atrofni yoritdi. Oy nuri singan ko'zi o'rniga qog'oz qoplangan deraza orqali uyga ham kirdi. Ko'cha eshik ertalabgacha qilt etmadi. Dadasining ketishi hazil emas. Chinga aylanayotgan damda ko'cha eshik ochildi. Dadam u irg'ib o'rnidan turdi-yu, eshik og'zida oshnasi Jalilni ko'rib, o'sha zahoti joyida qotdi. Jalil hovliga kirib, bir-ikki qadam bosgach, to'xtab atrofga alangladi. Uning bunaqa odati yo'q edi. To'g'ri, uyga kirib kelaverardi. Hozir esa bir narsadan qo'rqib to'xtadi. Asad. Jalil hovliga kirishi bilan shunday deb baqirib qo'yib, uyga qarab yurardi. Bu safar past ovozda, birovni cho'chitib yuborishdan qo'rqqanday asta chaqirdi. Javobni kutdi. So'ng yana o'sha ovozda Asad deb qo'ydi. Asadbek o'rtog'ini ko'rib yig'lab yuboray dedi. Badanidan o'tgan sovuqni ham endi sezdi. Qo'rquv ham endi iskanchaga oldi. Jalil yana chaqirdi. Javob bo'lmagach, isiga qaytmoq uchun o'girildi. Shunda Asadbek jon holatda "Jalil!" deb baqirdi-da hovliga otildi. Jalil rangdari oqargan, ko'zlari kirtaygan, ko'kargan lablari titrayotgan o'rtog'ini ko'rib baqrayib qoldi. Keyin yugurib keldi-da qo'llarini ushladi. "Sovqotdingmi?" dedi soddadillik bilan. Asadbekning ko'zlaridan tirqirab yosh chiqdi. Xungrab yubormaslik uchun pastki labini qattiq tishladi. O'zidan kattaroq yoki zo'rroq boladan kaltak yesa, yoxud o'yin chog'i yiqilib, u yer bu yeri og'risa yig'lab yuborardi. Kuzda birdaniga 17 ta yong'oqni yutqizganida ham alamidan yig'lab yuboruvdi. Hozir o'zini yig'idan tutdi. Vujudida o'zi ham anglamagan kuch uyg'onib, undagi yig'ini bo'g'di. Hozir dadasini olib ketganlarini, yangi yil kechasi qorong'i, sovuq uyda bir o'zi o'tirganini aytib yig'lasa ham o'rtog'i ayblamasdi. Kalaka ham qilmasdi. Bu holatni u keyin ulg'aygan chog'larida ko'p esladi. Yig'ini bo'g'a olgan qanday kuch ekan deb o'yladi, ammo o'ylab o'yiga yeta olmadi. Bu g'oyib kuchi uni faqat yig'idan to'xtatmay, ojizligini ham yenggan, sirli qudrat ham bergan edi. O'sha onda u mutelik kishonani o'zi bilmagan holda parchalagan edi. Shu bilan birga inson bolasiga xos eng pokiza tuyg'ularni quvgan ham edi. Qorong'u kechada unga qo'rquv yaqinlashmadi. Lekin mitti yuragiga yovuzlik tuxum qo'ydi. Yovuzlikning birinchi ovozini o'rtog'i Jalil eshitdi. Ularni o'ldiraman. Titroq, yig'i aralash ovozda aytilgan bu so'zni eshitib, Jalil qo'rqib ketdi. Ko'chada janjallashib qolishganida, qarab tur, o'ldiraman seni deb ko'p marta aytishgan. O'ldirish qanaqa bo'lishini bilishmas, shu bois ham bu popsadan cho'chishmas edi. Ammo Asadbekning labidan uchgan hozirgi so'zlar, bular popsa emas, amalga oshishi haq bo'lgan hukm edi. O'shandan beri yangi yilning birinchi kuni Jalil bu xonadonga kiradi. Asadbekning onasi vafot etgan yili 31 dekabr oqshomida chiqqan edi. Meni xoli qo'y deb iziga qaytardi. 1949 yilning 31 dekabri Asadbekka hayot beshafqat, hayot naq urushning o'zi, og'zingni ochib lalayganing o'lganing degan haqiqatni oydin qilib bergan edi. O'sha kuni u urushga kirgan edi. Oradan yillar o'tib, urushda mutlaq g'olib bo'ldim degan to'xtamga kelib edi. G'alabasiga ishongan edi. Kutilmaganda mutlaq g'olib emasligi ma'lum bo'lib qoldi. 2 kun burun qizi o'qishga ketdi-yu, qaytmadi. Yigitlari shaharning titipitini chiqarib ham topisha olmadi. Qiz o'qishda bo'lgan, tanaffusdan so'ng esa darsga qaytmagan. Ota-onadan xafa bo'lib, yoki biron ko'ngil qo'ygan yigiti bilan qochdi degan faraz Asadbek uchun behuda edi. Asadbek xodimlari uchun toshbag'ir, farzandlari uchun g'oyat mehribon edi. Ammo mehrning chegarasini bilar, bolalarini erkalatmasdi. Shu bois qizining yengiltaklik bilan qadam bosishiga ishonmasdi. G'animlari bilan har kun, har soat olishuvchi, har daqiqa biror falokat ro'y berishi mumkinligini hisobda tutib yashovchi odam noxush damlarda tez fikrlash, tez xulosa chiqarishga odatlanadi.
Asadbek ham tezda bir to'xtamga keldi. Uning hokimligi tuzdan yasalgan qasr ekan. Yomg'ir yoqqan mahali qasrning erib bitishini hisobda tutmagan ekan. Qizining o'g'irlanishi aynan o'g'irlanganiga Asadbek shubha qilmaydi. Ana shu yomg'irdan nishon edi. Qizining o'g'irlanishi yana bir narsadan, shaharda yangi to'da paydo bo'lganidan ham darak edi.